Yashil binodan 2 xonali ikkinchi qavatdan tayyor евроремонт uyimiz sotuvda. Ko'rib turganingizdek, qarshimizda TIS universiteti, yonida 7 qavatli g'ishtli uylarning ikkinchi qavatida umumiy maydon 54 kvadrat bo'lgan uyimiz sotuvda. Videomizga hozirdan bitta like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Siz bilan birgalikda uyimizni ko'rib chiqamiz. Tashqi eshikni ko'rdingiz, прихожный mebellar bor o'ng qo'limizda, to'g'rimizda mehmonxonasi, to'liq обой lar qilingan ko'rib turganingizdek. Ikkinchi qavatdan kamdan kam uy chiqaramiz, aziz obunachilar. Tezda shoshilib ulgurib qolamiz. Narxi nechi pul deysizmi? Narxi siz uchun aynan kelishib, tortishib 475 million so'mga tushirildi. Hech qanaqa kredit taqiqi yo'q. Naqd yoki ikkilamchiga sotiladi. Ikkilamchini tushunmaganlar uchun aynan siz uchun 21% bitta pasport evaziga qilib beramiz. Hech qanaqa ish haqi, kafilsiz. Koridordan kelishimiz bilan o'ng qo'limizda спальня xonasi, ko'rganingizdek, konditsionerdan tortib barcha mebel texnikasigacha bor. Bunaqa variantlar kamdan kam chiqishadi, aziz obunachilar. Shoshilib qolamiz. 475 million so'mdan ham naqd pulga oladigan bo'lsangiz, yanada kelishadigan joylari mavjud. Ozroq спальня xonadan chiqishimiz bilan to'g'rimizda душевой bilan hojatxonasi bitta joyda, yarmigacha kafellangan. Bu yerda gaz, suv, свет, kanalizatsiya aslo muammo yo'q. Aynan oshxonasidan TIS universiteti ko'rinib turibdi, ko'rganingizdek. Lokatsiya juda yaxshi joyda bo'lyapti, aziz obunachilar. Bog'lanishi nomer 99 kodi bilan 716 53 78. Biz bilan qolganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.